Yoga 112-chi no apparatimiz aholidan o'tishga tayyor bo'ldi. Mana Andijon shahriga apparatimiz tayyor. Xudo xolisi hozir olib ishlatib yurg'izib beramiz. Mana aziz obunachilar Andijonga nerjevekali apparatimiz tayyor bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, aziz novoylar, bizni uzoq yaqindan kuzatayotgan vatandoshlar, barchanaga kirib kelayotgan mana Qurbon hayiti bilan tabriklayman. Barchani yaxshi, chiroyli, xursandchilik bilan o'tkazishingizni tilab qolaman. Xo'p, bugungi videoyimiz Qozog'istonga 3 ta apparatimiz tayyor bo'ldi. O'shalar haqida, keyin hozir mana Qo'qon shahriga yana bitta apparatimiz tayyor bo'lgan, o'shalarni video qilib beramiz. Like bosh esdan chiqmasin, qo'llab-quvvatlab turinglar. Shunaqa chiroyli videolarni xudo xolisa mana kanalimizda joylab boramiz. Mana aziz obunachilar, 3 ta apparatimiz tayyor. Qozog'istonga chiqib ketishga. Mana 3 ta bir xilda bo'ldi. Apparatimizda o'zi yangilik bor. Lenta aylanish tizimi yangilandi aziz obunachilar. Yana ham qulaylashtirildi. Ancha yengil qoldi, xudo xolisa. Aylanishlari, lentasi ham surilib ketdi, unaqa muammolar bo'lmaydi. Xo'p, apparatimiz haqida gapiradigan bo'lsam, aziz obunachilar, ichki sistemasi ham ancha kuchli sistema qo'yilgan, aqlli sistema. Motorlari ham katta motor. Keyin hozir orzon qilib ishlab chiqarishda no apparatni mana shu chekish bosadigan silindr bo'ladi. Buni zuvala yoyadigan silindr o'rniga qo'yib, mana katta bo'ladi o'zi aslida silindri. Shunaqa kichkina narsa qo'yib, chekish bo'ladigan silindri kichkina arzimas kichkina asos qo'yib ishlab chiqarishdi. U narxida ancha farqi bor. Arzon narsani sho'ra sotmaydi, bekorga aytilmagan aziz obunachilar. Bizniki o'sha 3 tali apparatimiz, 2 tali emas, ham nasoslarga katta-katta nasos qo'yiladi. Keyin ichidagi motor qismi ham katta bo'ladi. O'zbekga o'sha arzon apparatlarni qaytarib kelishgan, to'g'irlab beringlar, o'zingiznikiga o'xshatib, shunaqa sistemada qilib beringlar deyishgan. Shunaqaki motor kichkina stakan bilan teng motorda, unaqa narsani to'g'risi hech qancha garantiya berib bo'lmaydi. O'shaning uchun biz sizlarni o'ylagan holda, polni o'zi apparatga hamma o'sha uskunalarni, boqvat uskunalarni qo'yilgan, sizlarga 5 yil, 6 yil, 10 yil xizmat qilsin deb puldan ayalmagan aziz obunachilar. Keyin yana bitta narsani aytib o'tay. Yaqinda mana shu hayit bayrami o'tgandan keyin Samarqandga yuramiz. O'sha yerda Samarqandda yana bitta apparatimiz bor. Zakaz qilishga olib borib, o'rnatib yurg'izib beriladi. Samarqanddan bizni kuzatayotgan obunachilar zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, telefon raqamiga shu telefon raqamiga telefon qilib aloqaga chiqsani, o'sha yerda ko'rasizlar ishlash jarayonini, bu apparatlarni Samarqand nomini ham chiqargan. Xudo xolisa o'sha ishlash jarayonlarini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Aziz obunachilar, bemalol aloqaga chiqarasizlar, bu apparatlarni o'sha o'zingiz nolingizga moslab, tayyor qilib chiqarib beramiz. Keyin yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, bu apparatni ataylab video qilitganda yaxshilab e'tibor bersangiz, bitta apparatni qo'ymaymiz hech qachon. Bitta apparat reklama qilmoqdi, o'sha yangi apparatlarni chiqarib, o'sha o'rnagan joylardan video qilib tashitdi. Nimaga? Ko'ringlar, bu apparat haqiqatda hozir birinchi o'rinda turibdi. Sifati bo'yicha, boqvatligi bo'yicha bu apparat o'zi nomer 1 bo'lib turibdi bu apparatlarimiz. Bitta chiqqan joydan video qilinmaganda, o'sha boshqa joydan ham chiqaribdimi u videoni degan savol bo'ladi o'zingizda ham. O'shaning uchun hamma o'sha har xil chiqqan joylardan video qilib tashdi, xudo xolisa bu apparatni oborib, o'rnatib, yurg'izib, o'sha atgan nolingdan chiqarib, keyin pulini sanaysizlar, chiqarib berganingizdan keyin. Bemalol zakaz qilaverasizlar aziz obunachilar. Mana aziz obunachilar,
Qo'qonga o'rnatgan apparatimiz razmerlari zo'r. 290 gram, 390 gram ha bu, opa. 380 gram. 21 santimetr. Razmerlari ham zo'r, ha, yasalgan. Shot kechirdi. Hozir az mana ramashka nollarimiz ham chiqyapti, xolos. Mana zobonachilar, Qo'qonga bu oydagi o'rnatgan apparatimiz ramashka chiqishi. Vaqti zo'r. Opa. Mana zobonachilar 410 gramli nonimiz. Zobonachilar pishgan nonimiz Andijon shahridagi podyomlari ham vaqti zo'r, gabariti ham vaqti zo'r chiqdi, patrgoshqa. Bemalol zakaz qilaverasizlar. Ekrandagi nomerga telefon qilaverasizlar. Mana zobonachilar chiqqan nonlar mana. Sifat vaqti udar. Ramashka nonlar bemalol chiqaveradi apparatimizda.